Assalomu alaykum, hurmatli Oyatullo Uz YouTube kanalining aziz obunachilari, akalar, opalar, bugun sizlarga ishlatilgan mebel narxlarini birma-bir tanishtirib o'tamiz. Sizlar like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring bo'ldi. Sizlardan bitta aytilayotgan narsa like bosib qo'yinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. 99 odam obuna bo'lmayapti, obuna bo'lib qo'ysalar, shunaqa zo'r mebellarimizni chiqarib boramiz. Sizlar like bosib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Xo'p, bu tarafdagi narsalarimizni bilan tanishtirib o'tdik. Buni oxirroqda tanishtirdik, oxirigacha ko'rsalaring. Chiroyli qilib skidkaga berildi. Videoda boshladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Birinchi mana shu spalni garnitur aka, mebellar. Razmeri necha aka? 210 ga 160. 210 ga 160. Tepalari ochiladi. Ajoyibidan ekan, ochiladigan variantda. Bemalol narsani so'qib qo'ysa Ko'p bo'ladi. Tumbishchasi bor ikkita yonida, shvaylar alohida bo'ladi. 2 eshikda bo'linadi tushga. Aha, batta trimosi ham bor. Shvaylar trimosi. Trimosi ham. Hamma yo'q joyida. Patraslarni ta'minlagan displey butun. Displey. Ancha yil xizmat qiladigan-da. Bu ishlab chiqqan aka. Ishlab chiqqan. Ish holatlari zo'r ekan lekin. Bemalol kiyimlar. O'rtasi polka. 3 ga bo'linadi aka bu. 3 ga bo'linadi. 3 ga bo'linadi. Ikkita ko'rib turibsizlar. Tumbalari, hop, trimosi. Endi narxi qancha aka bu komplektni? Komplekt narxi 3.400.000 so'm bo'lishi. 3 million 400 ming so'm. Oxirimi bo'ladigani? Buni olsa bir narsa bonus qilib berasizmi aka? Chiroyli qilib. Xo'p, bu qanaqa aka? Bu stenka alohida bo'ladi. Stenka katta narsa ekan o'zi. Rossiyskiy aka bu endi? Belarus. Uzoqdan olsa hamma bitta ichki holatlari. 7 ta eshik ekan. Agar Addeni bo'ladi. kadrda sig'ayotgan bo'lsa, ha. 3 ga bo'linadi. 3 ga bo'linadi. Razmeri nechta qancha bo'ladi aka mana shu turish unchalasini-ki? 3,5 metr joy zo'r tushadi. 3,5 metrga. Xo'p, buni narsalari ham aynaydan ekan. Narxi qancha endi aka buni? Narxi 1.400.000 so'm. 1.400.000 so'm kam bormi? Chipcha o'tiramiz. Picha o'tib beriladi. Bu endi Qirg'o'sha deydi. Qirg'o'shga. Narxi 250 ming. 250 ming. Ichki holatlarni ham bitta ko'rsataylik. Yaxshi holatda turibdi. Bu stenkamiz bor. Stenka, Bu ham alohida bo'ladi. 5 ta bo'ladi. 5 ta. Bo'linadi bu demak. Bo'lishlari toza sanam. 5 bo'ladi. 5 bo'lak bo'ladi. Katta uylarga bemalol tushaverar ekan. Razmeri nechaga bo'ladi aka? Buni 4 metr bo'lsa kerak razmeri aka. Точно aloqa telefon olsa, точно mana o'lchab qilib 4 metr bo'ladi. Narxi qancha endi? Bu narxi 1.400.000 so'm. 1.400.000 so'm. Kami bor buni ham? Bo'lish 1.800 o'qaydi. Kanalga chiqsa 1.900 deyapti. Oyatullo Uz kanalidan chiqsalaring 1.400.000 so'm. Oxiri bo'ladigan servant. Arzonroq bo'lsa kerak. Bu 550. 550 ming. Bu ham rossiyskiy yoki? Rossiyskiy narsa. Xo'p, bu kreslollar-chi aka? Kreslollar komplekti bilan sotdik aka. Sotdingiz biletni mana shu? 700 mingga. 700 mingga mana shu. Yo'q, divani ham bor-da. Ha, divani ham hozir eshitdim. Bu servant bu mashinasi qoldi. Servant. 450 ming. Qattiq rossiyskiymi bu? 450 ming. Qatta ishlab chiqarilganmi? Bular rossiyskiy eskilardan. Rossiyskiy narsa. Xo'p. Bunimiz qanaqa edi bu tomonda ekan? 250 ming. Tepadagilarchi? Bular 100 ming so'mdan. Kelishni pulga kitob qo'yadi. Kitob qo'yadi. Voy, yana bu 10-15 ta bor. 10-15 ta bor. Bu ham sizdanmi? Bu sondiqmi qanaqa? Bu kamut. Taxta. Taxta. Taxtali kamut. Narxi qancha buni? Narxi 350 ming. 350 ming qilib beriladi. Bu tomon ham sizniki? Tomon o'tda uni zo'rmay berib boradi. Yangi bu. Tepasi bu tomonga qarab qolibdi. 1,5 million. Yangi bu hali ishlatilmagan. Qancha dedingiz? 1,5 million. 1,5 million. 1.300 ming qo'yadi. 1.300 ming qilib beriladi. Hop, bu endi ajoyib narsa ekan. Bu ishlab chiqqanmi aka yoki Yangi bu. yangi? Rossiyskiy devanga shu Bachoydan bu yangi qilingan. Narxi 2.800 ming. 2.800 ming so'm. Qanaqada bo'lgan material aka bo'ladi? Materiallar displey, yog'och, maqul qilingan. Aha. Turgan joylar qaraladi. Ochiladimi? Maskadda. Ha. Bemalol spanli qo'ysam bo'laveradi. Zo'r. Narxini qancha dedingiz aka? 2.800. 2.800. Xo'p, bitta 3 ta narsa 2.800. Shu vaqtda bu.
Aha. Buni o'tishingizga Spaniya bo'ladi. Spaniya Qo'l bo'ladi. qo'ydollar chinor. Buni narxi 2 million. 2 million. Oxiri bo'ladi yana, 2 ha. million beriladi. Ikkita Bu-chi? ketdi deyman. Bu 2,5 million. Bu 2,5 million. Bu Spaniya bo'ladi. Uzunroqchilar. Uzunroq, ancha kattaroq ekan o'zi razmeri. Endi Endi bu bu stol ustunimiz 6 talik. Stol yig'ishtiriladi. yozga, hovlilarga zo'r tushadi. Buni narxi 750 ming. 750 ming. Materiallar yangi qilib berilgan. Materiallari yangi qilib o'zi. Yangi qilib berilgan. Ispaniyamiz bor. Spaniya o'zimi bu? Ispaniya o'zi. O'zi. Aha. 1 million 200 ming so'm. Qancha? 1 million 200 ming. 1 million 200 ming so'm. Taylardi Ispaniya. Zo'r. Yangida turibdi-kan holatlari ham. Zo'r Taylar holatda ham turibdi. ishgan esa zo'r ham yo'q. Zo'r. Bu-chi eng tayda oxirini qoldi. Stolimiz 200 ming qilib beramiz. 200 ming qilib beriladi. Bu endi kafe, ichib o'tirgan. Yana qanaqa narsalar bor aka? Hozircha shular. Ko'p narsa sotib yuborildi. Nomerimiz 97 lik 97 lik 555 65 43. 97 lik 555 65 43. 43 raqamlarga aloqaga chiqib, Eski mebellar bo'lsa, eski mebellar bo'lsa bemalol sotib olishaveradi. Eskini olib kelib tepasidan pul bersang ham bo'ladi. beraverasiz. Hamma tomonlama qilib beriladi. Xo'p, manzilimiz Kirgili mavzesidagi eski bozorda bo'lyapti. Bemalol kelaverasizlar. Akamiz tanib olsalaring, xohlasa chiroyli qilib hammasini qilib beriladi. Video foydali bo'lgan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar.